Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 8-mart, haftani yakshanba kuni 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozorning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kunlari bu bozor bo'ladi. 6 da boshlanadi, ertalab kunduzi 11 gacha. Bozorga vaqtliroq kelaverasizlar. Mana bu ishtanchalar nech pul ekan? Bular 2,5 ming so'mdan, a? Kattalari 3,5 dan. Mana kattalari 3,5 ming so'mdan ekan. Materiali nima bulardi? Xabar. HB. Hammasinikimi? Hammasiniki HB ekan materiali. Bu necha yoshga tushadi bularingiz? 2 yosh, 3 yoshga tushaveradi. Kattalari 5-6 yoshga tushaveradi. Eng kichkinasi 2 yoshga tushadimi? 2 yoshga tushar ekan eng kichkinasi. Kattalari 5 yosh, 6 yoshga tushar ekan. Bulari necha pul? Ular ham shunaqangi 3 ming, 3,5 ming. Kattalari 3 ming, 3,5 ming so'm ekan, a? Kichkinasi 2,5 ming so'm, a? Yaxshi. Bular ham shunaqa 3 ming, 3,5 ming. 3,5 ming. Bular hozir mana shu turishi etilyapti. Misol uchun mana shu 10 talik. 10 ta, shu 3 ming so'mligimi? Pachkasi 10 talik. Mana 10 ta baylab qo'yar ekan mana shu turishini. Mana katta bozor, hurmatli muxlislar. Shu turishi 30 mingmi? Ha? 30 ming ekan shu turishi. Donaga ham sotyapsizmi? Sotaveramiz. Donaga necha pul? Donaga 3,5, bizda bunaqa yo'q. Donaga 3,5 ming so'm ekan. O'zi 10 tasi 30 ming bo'lsa endi juda arzon o'zi. Sizni nomeringiz nechi, telefon nomeringiz? 91lik. Nomerlari 91lik. Hali 200 dan qo'shib keting. Chinashkonchalik. Ha, nomeringizni ayting. Chevarlarimizga pul berish kerak. O'shaning uchun sizga telefon qildimda. Bola Mana bu tomonda ham bor. Turibdi-yu. Arzonlari. Baqa o'tib turing mana. Turib turaverami yo? Mana hozir mana kimdir olishibdi mana qopda. Ketmadimi? Haligi pulga olib ketganingiz? Bo'lmasa man o'ng bolalarga Juda arzon narxlar mana. Sizda ham shu 2,5 ming so'm a? Ikkovlang bittasizlar a? Mana. Eng kichkinasi 2,5 ming so'm, eng kattasi 3,5 ming so'm. 3 ming so'mligi bor keyin. Qizim bevor xonasi. Nomeringizni aytib yuboring hali, nomeringizni. 91lik, Nomerlari 91lik 695, 695 55, 55 05. 05 ga telefon qilaverasizlar, mana shu ishtonchalar kerak bo'lsa.